Do'stlar, Premier Class новостройка ga kelganmiz. Yunusobod Bodomzorda joylashgan joy shundoq osh markazini oldida, eski osh markazini oldida. Новостройка miz juda chiroyli qurilgan, shinamgina zo'r uy ekan. Kvadraturasi 57 kvadrat, ikki xonali uyimiz, 8-etaj, 9 etajlidan o'zini балкончик lari ham bor ekan. И mana remontini ko'rsanglar, o'zinglar baho berasizlar. Bu kiraverishimizga katta qilib oyna qilib qo'yishibdi. Новостройка da juda remontini zo'r qilishibdi. Mana kelinglar, bu yog'imiz спальня hisoblanadi. Gilamlarni shinamgina qilib, ikkita tomonlama oyna ekan, konditsioner, hamma narsa, обстановка lar qilib qo'yishgan. Kirib maza qilib yashaysizlar. Keling, mana bu yog'imiz санузел hisoblanadi. Juda chiroyli ekan, kafelni did bilan qilishibdi. Bu yog'imiz zal hisoblanadi. Mana ko'ryapsizlarmi, televizorlarni, pardalarni did bilan qo'yishibdi. Kirib yashab olgilarim kelyapti o'zimni. Keling, mana bu yog'ida кухня miz. Светлый qilib mana и балкончик i ham bor ekan, bemalol eshiklarni ochib qo'ysa ham bo'ladi. Mana ko'rsatding балкончик ini, manzarasini bitta ko'rsatamiz. Juda chiroyli ekan manzarasi. Yo'lni yuzida joylashgan новостройка miz. Shu uyimizga 95 ming стартовый so'rovimizni, qiziqqan bo'lsangiz, описание nomerini qo'yib beramiz. Layk bosib qo'yish esdan chiqmasin.